Aka, Dino kennayim aslida Dino kennayim emas. U Dino. E, Joni, tushunmadim. Bu nima deganing bu? Xullas aka, shu desangiz, Dino mana 8-, yo'q, 11, 12, 18 sevgilim bo'lgan. Nima? Nima deyapsan, Joni? Xullas aka, o'zingiz o'ylab ko'ring, ha deb yuravermasdan. Ularni yaxshi moshkichir pishirishlari, ular nima ovqat yaxshi ko'rishlari, nimaga allergiyalari borlari, nima kinoni, hatto nima musiqani yaxshi ko'rishlarini qayerdan bilaman deb o'ylaysiz? Uka, mani aldama. To'g'risini ayt. Menga prank qilyapsan, a? Prank qilyapsan, a, Joni? Aka, qanaqa пряник? Man unaqa пряник larni yaxshi ko'rmayman, bilasiz. Allergiyam bor пряник ka. Xullas, menga ishonmasangiz, mana hamma xat hujjat, dalillar shu yerda. Man sizga hozir ularni ko'rsataman. Qani, qani?